İbrohim Samandar, Şükür Canoğlu. 2003 yıl 10 aprelde Farg'ona tumani Maydon mahallasida tug'ilganman. Men 2010 yil 58 maktabga birinchi sinfga qabul qilinganman. 58 maktabda 6 yil o'qigandan so'ng futbolga qiziqqanligim sababli Farg'ona Olimpiya zaxiralar kollejiga qabul qilinganman. Farg'ona Olimpiya zaxiralar kollejida 2 yil o'qigandan so'ng Farg'ona mahorat futbol maktabiga o'tdim. Farg'ona mahorat futbol maktabida 3 yil o'qidim va O'zbekiston chempioni, O'zbekiston kubogi sohibi bo'ldim. U sohib bo'lgandan keyin biz Farg'ona davlat universitetiga imtiyozli ravishda qabul qilindik. Farg'ona davlat universitetida hozir birinchi kursni tamomladim. Hozirda Farg'onaning Istiqlol jamoasida to'p surmoqdaman. Maqsadlarim Xudo xohlasa yaxshi futbolchi bo'lib vatanimizga yaxshi xizmat qilish bo'lish va shunday sharoitlar yaratib bergan bizning prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevichga kattakon rahmatimni aytib qolaman. Men Zokir Afzalbek, Farg'ona tumani Qo'rg'ontepa qishlog'i Maydon mahallasida tug'ilganman. Men hozirda Neftchi jamoasi a'zosiman. Men 2011 yili 58 maktabga qabul qilinganman va 2015 yili Farg'ona shahar futbol maktabiga o'qishga qabul qilinganman. Va bu yerda 7 yil mobaynida o'qib, ko'plab yutuqlarga erishganman. Ulardan O'zbekiston chempioni, O'zbekiston kubogi sohibi bo'lganman. 2020 yili Neftchidan taklif tushdi va men uni bajonidil qabul qildim. Neftchida hozirda Neftchi jamoasida yarim himoya chizig'ida to'p surmoqdaman. Neftchida juda ko'p yutuqlarga erishganmiz. Ulardan biri O'zbekiston chempioni. Prezidentimizga rahmat. Shunchalik yoshlarga e'tibor qaratayapti. Biz hozir Neftchidan uyga qishloqqa qaytganimizda ham har bitta mahallada futbol maydonchalarimiz bor va biz turnovka qilishimizga sharoitlar mavjud. Kelajakdagi orzu havaslarim yaxshi futbolist bo'lish va ota-onamni hojilarga borish va qishloqdagi yaxshi insonlarni ham hojiga yuborish.